Bo'ri bilan qo'zichoq. Daraxtning bo'shini qurt yeydi doim. Tarixda misollar juda ko'p bunga. Tarix to'g'risida qolaylik jim. Bir ertak so'nglaylik quloq berishimga. Yozning issiq bir kunida qo'zi bordi suv ichgani. O'z joniga qasd qilgandan xabari yo'q uning hali. O'sha joyda och bo'rining yurganini bilmaydi u. Shu choq birdan ro'paradan bo'ri chiqib qoldi-ku. O'z ishiga oz bo'lsa ham qonuniy tus bermoq bo'lib qichqiradi qo'zichoqqa, ikki ko'zi qonga to'lib. Sen iflosni men bilaman, tumshug'ingni suvga tiqib, toza suvni bug'latasan, suv yuziga qalab chiqib, tagidagi hamma loylar, toza bir suv icholmayman, bu ariqdan yillar oylab, bu ishingga chidolmayman, tutib olib bir yamlayman. Ey muhtaram, arzimni bir tinglasalar, mening hech bir gunohim yo'q, menga g'azab qilmasalar. 100 qadamcha pastdan uning janobingiz ichgan joydan mening aslo xabarim yo'q, suv yuziga chiqarilgan. Demak, mening gapim yolg'on, bu gunohing undan yomon. Dunyoda yo'q bunday bo'xton, shoshma hali sen yaramas, 3 yil burun juda dag'al, bir gap qilib eding menga, ko'rsataman endi senga. O'tgan yili tug'ildim-ku. Unday bo'lsa akangdir u. Na akam bor, na akam. Gap qaytarma ey badkirdor, urug'ingdir, aymog'ingdir, bir